Marg'ilon shahrida, Farg'ona viloyatlarida ko'ngillilarimiz ko'p. Har birta tashayotgan videolarimizga bee'tibor bo'lmasdan o'z yordamlarini ko'rsatishyapti. Alloh rozi bo'lsin sizlardan. Xudo xolasa musofirdagi ko'p yurtdoshlarimiz bizga aytishyapti. Azamjon, boshlang, xudo xolasa qarab turmaymiz deb. Va shu o'zimizni Kaminat bozor deylarimiz. Barcha shu ko'ngillilarimiz aytishyapti. Inshaalloh harakat qilamiz, Xudodan so'rab qarab turmaymiz deb. Alloh rozi bo'lsin. Bizni kuzatayotganlar, iltimos qilardim, katta ishni boshlandi. Xolis sababli edi mana jamoamiz bilan. Bu oson narsa emas. Bitta hozirgi paytda bitta qo'yxona qurish ham o'zi oson emas. Biz bitta hammomlari shunaqa chiroyli, qulaylik qilib xolis harakat qilmoqdamiz. Sizlardan nimani iltimos qilaman? Shu kuzatayotganlar, meni imkonim bo'lsa qilardim. Meni ham mablag'im bo'lsa qilardim deyotganlar. Shu kamtaklaringizni qo'shib bering. Shularning ichida o'sha uysiz turgan odam bordir. Men bu kamtak qo'shishni ko'p aytaman, ko'p iltimos qilamanki, kamtak qo'shib bersangiz menga buni hali foyda tomoni kelmaydi. Alloh ko'rib turibdi. Men bunga qancha odam qo'shilsa, qancha ko'paysa, menga bunaqa foyda tomoni, shu xalqqa foydasi bo'ladi. Ana saxiylar chiqyapti shuning ichida. Yer deb plastik raqamimizga pul tashlashyapti. Va yana biz nima xizmat qilaylik? Biz ham boraylik deganlar bor. Keyin bu guruhni ko'rib turib, ulayotgan holatlarda eng bitta narsa nima deyshyapti? Qarang. Alhamdulillah deyapti. Menga yozyapti. Biz shunaqa sharoitda bo'lsamiz, sharoitimiz o'tkacha bo'lsa ham, tana jonimiz sog', alhamdulillah deyapti. Shu alhamdulillah deb qo'yishga siz sabab bo'lib qoling. Noshukurlik qilib qo'yamiz ko'p. Shu qiynalgan oilalarni ko'rsatganimizda o'shalar ko'rib turib, Azamjon, alhamdulillah biz tana jonimiz sog'. Qiynalayotgan bo'lsa ham alhamdulillah uyimiz bor deyapsiz. Qarang, shukrga sabab bo'lib qolyapsiz. Shu kantay qo'shishda 5 minut vaqt ajrating, 5 minut. Yaxshilik ekan. Alloh mukofotlasin deb turib 5 minut bitta narsaga sabab bo'lib qolsangiz, o'sha siz qo'shgan odamlaringizdan kimlardir ehson qilar, shu ehson ham shu oilaga bo'ladi. Kimdir ehson o'sha toparmiz o'sha joyini qiynalganini. O'shalar chiqib qoladi. Faqat siz shunga sabab bo'lib qoling. Buni ham sizga ilinyapmiz. Dalolat qilish yaxshi-ku. Endi ko'rib-ko'rib yaxshi bo'pti deb nek qilib qo'ymasdan shijoat qilaylik, endi g'ayratlanaylik, uyg'onaylik iltimos. Va yana aytaman, bundan kamta qo'shsizlar menga bir simlik foydasi yo'q. Alloh ko'rib turibdi. Alloh ko'rib turib bir sim menga foydasi yo'q. Qancha pul tushadi, nima bo'ladi? Har bitasini ko'rsatib boryapman. Hatto mana kompot berishyapman, varina berishyapman, ko'rsataman buni. Nimaga? Mana odamlar uyg'onaylik. Yaxshi narsalar ko'rsataylik degan maqsadda qilinyapti bu narsalar. Azizlar, Alloh rozi bo'lsa hammamizdan. Thank you.